Mart inson kelarmikin? Deb Allohdan so'rardim-da. Shunday kasal bo'lib yurganlarga aytaman, tuzaldim deb, bismillah deb aytaman deydigan odam keladi deb. Yarqitlib ochildi-da. Shunaqa mazza qildimki, sizlarga tasavvur qilib bera olmayman. Xuddi men qaytadan tug'ilgandek bo'ldim. Shunaqangi mazza qildim, qo'l oyoqlarim, oyoq qo'llarim muzlab yura olmas. Putga kelgandan keyin o'zi birinchi seansdan o'zi men yaxshi bo'ldim. Hissim, hayotga bo'lgan intilishim, hayotga bo'lgan go'zalliklar menga qaytadan yana qaytib berdi Alloh menga. Ichimdagi titroqlar birdan bosildi. 7 oy uydan chiqmadim. Uydan chiqmadim, chiqarga chiqa olmasdim. Menga o'shib qiynalib uyda yotmanglar, kasalliklarni kutib, qo'rqinchli hayotdan chiqib ketinglar sizlar. Kelinglar mana shu Zibil Musofa Ahmedovani oldiga kelinglar. Rostdan ham yaxshi bo'lib ketasizlar. Men yurakdan sizlarga bunaqa gaplarni men oldiga gapira olmasdim. Xudoga shukr, alhamdulillah. Xudoga bir kelinglar, uyda yotmanglar. Menga o'shib qiynalmanglar. O'zingizlarni o'zingizlar olib chiqib ketinglar bu narsadan. Assalomu alaykum. Men psixiatr, psixoterapevt, nevrozlar bo'yicha, vahimalar bo'yicha mutaxassismanki, har doim o'sha vahimadan chiqargan paytda, patsientlar yaxshi bo'lib qolgan paytda men o'ylardim. Qandaydir bir mard inson kelarmikin deb Allohdan so'rardim-da. Chunki odamlar rahima bo'lib kelsa, erkaklar uyaladi. Men qo'rqib yurdim. Qanaqa qilib aytaman deydi. Ayollar uyaladi. Qizim bor, o'g'lim bor, ular o'rtoqlar nima deydi. Lekin qandaydir bir mard inson keladiki, men Alloh uchun shunday kasal bo'lib yurganlarga aytaman, tuzaldim deb, bismillah deb aytaman deydigan odam keladi deb har doim niyat qilardim va Allohdan so'rardim va shunday inson hayotimda paydo bo'ldi. Men o'sha yuzimni ko'rsatib, Alloh uchun nimalar hayotimda bo'lganligini aytib beraman degan inson paydo bo'ldi. Ismlarini aytmaymiz, ammo ular birinchi konsultatsiyada yaxshi bo'ldilar, qolganini o'zlaridan eshitasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Men Zibil Musa Ahmedovani opani oldiga kiyotgan paytlarim rosa qo'rqib, hayajonlanib, kiysammi, kiymasammi deb meni qo'rquv titroq bosib, 2-3 oy o'ylanib yotdim, borsammi, bormasammi deb qo'rquvdan. Oxiri o'zimda kuch topdimki, shu kasal bilan o'zimni yengaman. Inshaalloh Alloh sabab chiqib yubordilar. Men shuni yengib ketaman deb keldim bu kasal bilan kurashishga. Keldim, kelgan paytlarim rosa titroq, qaltiroq. Chiqolmasdim ham, tepaga yura olmasdim ham, 3-chi etajga qanaqa chiqaman? 3-ta zinadan o'zi amallab chiqardim, qo'rqib, qaltiroq, titroq bilan. Butga kelganimdan o'zimda Alloh qanaqadir kuch berdi-yu, 3-chi etajga qaltirab, amallab chiqdim. Administratorlar kirib, Zibil Musofaga aytdilar, mazalari yo'q, qaltirab yuraklari o'ynayapti. Tez qaramasangiz bo'lmaydi dedilar, meni og'ir kasal keldi, og'ir kasal keldi, tez qaramasangiz bo'lmaydi, yuraklari o'ynayapti dedi. Meni xonalariga olib kirdilar. Allohga shukr, behisob shukr, tinchlantirdilar meni. Keyin gipnoz qildilar. Gipnoz qilayotgan paytda qanaqadir mendan ichimdan kuchli o'g'jish keldi. Shuna o'g'jib, ko'zim yarqitlib ochildi-da. Shunaqa mazza qildimki, sizlarga tasavvur qilib bera olmayman. Xuddi men qaytadan tug'ilgandek bo'ldim. Shunaqangi mazza qildim, qo'l oyoqlarim, oyoq qo'llarim muzlab yura olmasdim. Shunchalik ham qaltirab ketardim, qo'l oyoqlarim muzlab qolardi. Butga kelgandan keyin o'zi birinchi seansdan o'zi men yaxshi bo'ldim. Hissim, hayotga bo'lgan intilishim, hayotga bo'lgan go'zalliklar menga qaytadan yana qaytib berdi Alloh menga. Xudoga behisob shukr. Ichimdagi titroqlar birdan bosildi. Ko'z harakat qildim. Unga chapga, unga chapga qilib ko'z harakat bilan aytib turdilar, Zibil Musofani o'zi uzoq bilan 6 minutlar qanaqadir ichimdan qanaqa keldi, qo'rquv keldi, qorong'ulik keldi qanaqadir. Qorong'ulik kelib, keyin o'g'jish paydo bo'ldi menda. O'g'jib shu narsani chiqib ketdi ichimdan, shu o'g'jish paydo bo'ldi. O'shandan keyin ko'zim charaq etib ochilib, hayotga bo'lgan qiziqishim juddiy ham hayotga bo'lgan intilishim, qiziqishim, yashashim, yashashlardan charchab ketuvdim-da, endi men shu narsa bilan qolib ketaman dedim. Xudoga besh hisob shur, alhamdulillah. Turgan zahotingiz o'sha 3-chi qavatdan pastga qarang deb aytdimi? Ha, pastga qarang dedi. Keyin o'zingiz pastga tushib, 3-chi etajdan pastga tushib mani borib ko'chaga aynalib kelasiz bir o'zingiz. Men kelinim bilan kelgandim. O'zingiz xolasi, o'zingiz borib kelasiz, o'zingiz anaqa borib kelasiz dedilar. O'zim ko'chaga chiqib aynalib yana tepaga 3-etajga o'zim chiqdim. Hech qanaqa qaltiroqsiz,
titroqsiz o'zim chiqib, endi hozir o'zimni boshqaradigan bo'ldim. Oldin meni nimadir boshqarardi-da. Shu narsada sen kasal bo'lib qolasan, sen yura olmaysan, sen tura olmaysan, sen kasalsan, sen ovqat yeya olmaysan. Ovqat qila olmaysan, ko'chaga chiqib, endi hech qayerga bora olmaysan degan maqsad menda yo'q, menda bor edi. Hozir Xudoga shukr, o'sha maqsadlarim hayotga bo'lgan qiziqishim, hayotga bo'lgan go'zalliklar, intilishlarim hammasi qaytadan uyg'ondi. Qancha uydan chiqmagandingiz? 7 oy chiqmadim. 7 oy uydan chiqmadim. Uydan chiqmadim, hech qayerga chiqa olmasdim, men faqat domda. Qancha ozdingiz? 40 kilo ozdim. 40 kilo ozdim. 40 kilo ozdim. Ovqat yemay qo'ydim. Ovqat ta'sir qildimi? Dorilar uncha yo'q, uncha ta'sir qilmadi. Dorilar ta'sir bormidi? Uyqusizliklar, uyqusiz uxlolmasdim kechalari. Uyqusizliklar qo'rqinch. O'lib qolaman, u narsasiga tasavvur qilib bera olmayman. Juda ham ichimdan qo'rqinch, juda kuchli vahima. U narsani hech kimga ravo ko'rmayman. Juda ham kuchli qo'rqardim kechalari. Nimadir bosib kelardi, qorong'ulikka tushib ketardim. Juda ham qo'rqardim. Alloh, faqat Allohdan so'rardim, yig'lab, Alloh, mana shu nima bo'lsa ham, mana shu yo'lda meni olib chiqib ketgin deb Allohdan so'rab mana shu Zibnisa Ahmedovani oldiga kelib, Xudoga behisob shukr, shular sabab chiqib olibdi. Alhamdulillah. Qancha yaxshi bo'ldingiz? U ikkinchi seansdan yaxshi bo'ldim. Mana birinchisida qancha yaxshi bo'ldingiz? Birinchisidan 70% yaxshi bo'ldim. 70% mana ikkinchisidan Xudo xohlasa inshaalloh yaxshi bo'ldim. Yaxshi bo'ldim men, Xudoga behisob. 70% yaxshi bo'ldi degani nimalar? Ya'ni uyga bordingiz, uyga bordim. Bo'lsa ham kelmayapti. Ha, kelmayapti. Keyin ko'chaga chiqa olmasdim. Umuman ko'chaga chiqa olmasdim. Kelmasligi haqida aytib bering. Mana shu uyga borsangiz, yana kelib qoladimmi degan fikr keldimi? Mana seansda yaxshi bo'ldim, balkim qaytishim mumkin degan fikr kelgandir. Yo'q, kelmadi. Kelmadi, lekin yaxshi bo'ldim. Ichimdagi nimamni o'zim boshqara oldim-da. Uyga borib o'sha narsani o'zim qila olaman, qildim deb menga yana Alloh qaytadan kuch berdi menga. Xudoga behisob shukr, alhamdulillah. Endi sizni eshitayotgan odamlarga nima niyatingiz bor? Siz o'zingiz xohlab aytdingiz. Men tuzalsam, o'sha Zemisa paneldagi borib tuzalsam, o'zim chiqib Alloh uchun aytaman dedingiz. Nimani aytmoqchisiz? Menga o'sha qiynalib uyda yotmanglar, kasalliklarni kutib, qo'rqinchli hayotdan chiqib ketinglar sizlar. Kelinglar, men shu Zibnisa Ahmedovani oldiga kelinglar. O'zingizlarda kuch topinglar. Menga o'sha qilib qo'rqoqlik yurmayman. Men 3 oy oldin ko'rgandim, kelaman deb qo'rqib kela olmay yurgandim. Mana Xudoga shukr, o'zimdan kuch topib kelib, bittada seansda yaxshi bo'ldim. Hayotga bo'lgan qiziqishlarim juda ham yaxshi bo'ldi. O'shanaqa sizlarga murojaat qilaman. Kelinglar, mana shu yerda o'zingizlarni uyda yotmanglar. Nima deb kelish kerak? Allohga suyanib, bismillahir rohmanir rohim deb Allohga suyanib, Allohga tavakkal qilib, bular sababchi bo'ladilar sizlarning davolanishlaringga. Faqat Allohga suyanib, men shu narsani qilaman, qila olaman, shu narsadan yengaman deb kelish kerak. O'shandagina siz yaxshi bo'lib ketasiz. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. O'sha narsani astoydil yurakdan men shu narsaga endi orqaga qaytmayman. Faqat oldinda o'sha narsa bilan kurashib, kurashaman deb kelsanglar, inshaalloh hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana shu el uchun qilgan xatti-harakatingizni, Alloh uchun qilgan xatti-harakatingizni mana sizni ko'rayotgan minglab odamlar duo qilib, mana shu xatti-harakatingiz bir hojonalik maqomida Alloh ko'rsin. Inshaalloh, amin aytganingiz bo'lsin. Kelinglar, rostdan ham yaxshi bo'lib ketasizlar. Men yurakdan sizlarga bunaqa gaplarni men oldiga gapira olmasdim. Kasal bo'lgan paytim hech qachon bu gaplarni gapira olmasdim. Men chunki ichimda qo'rquv titroq bor edi. Hozir menga Alloh shunaqa kuch berdi, shunaqangi kuch berdiki, men shu gapni gapira olyapman. Oldiga gapira olmasdim, hech kim bilan gaplasha olmasdim. Bekinib burchakda o'tirardim, bekinib uyga kirib, qorong'uga kirib bekinib olardim. Lekin hozir mana o'zimdan kuch topib, o'zimdan Alloh menga kuch berdiki, men shu gaplarni sizlarga gapirishga Alloh menga kuch quvvat berdi. Xudoga shukr, alhamdulillah. Xudoga buyur, kelinglar, uyda yotmanglar, menga o'xshab qiynalmanglar, o'zingizlarni o'zingizlar olib chiqib ketinglar bu narsadan. Faqat kelsanglar, o'zingizlar menga hali Xudo xohlasa rahmat deb aytasizlar, lekin siz yotmanglar uyda, hech qachon bu qorong'ulikda yotmanglar, faqat intilinglar yaxshilikka, yorug'likka. Men Xudo xohlasa hajlarga boraman, umralarga boraman, alhamdulillah deb niyat qilib kelsanglar, hammasi Allohdan, bular sababchi faqat. Inshaalloh, amin. Rahmat. Rahmat. Alloh uchun qilgan sa'y-harakatlaringizni. Rostdan ham rahmat. Sizga ham Alloh rozi bo'lsa, rostdan ham xursand bo'ldim. Rahmat, barakat bo'lsin. Rahmat. Men shu qorong'ulikdan olib chiqib ketganingiz uchun judayam men sizdan Alloh uchun minnatdorman. Alloh sizdan rozi bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Men bu gaplarni gapira olmasdim, bo'ldi.
inşallah hani işte şuna ana kalabı büyük tuylar mı yeterim inşallah. Da olursa gelersiz. Rastına madde şükür. İnşallah yüzümüz yarabısın inşallah. Amin. Rahmet. Rahmet. Hamalarınıza rahmet.